Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga Instagramda eng ko'p obunachilarga ega bo'lgan turk aktyorlarini taqdim etamiz. Demak, Burak O'zchivit. Qayd etilishicha, ayni paytda Burakni Instagram orqali 14.6 million kishi kuzatadi. Bu esa turk aktyorlari orasidagi eng yaxshi natija. Burak'tan keyingi o'rinni 2018-yilda dunyoning eng chiroyli aktrisasi deb topilgan Hande Erçel egalladi. Uning Instagram'da 12 milliondan ortiq kuzatuvchilari bor. Hande'dan keyingi pog'onani 9.8 million nafar kuzatuvchisi bo'lgan Burak'ning rafiqasi Fahriya Evchen zabt etgan. O'zbek tomoshabinlariga jasur va go'zal Kumush serialidagi obrazlar bilan yaxshi tanish aktyor Kivanch Tatlitog so'nggi bir necha oy ichida Instagramdagi mashhur aktyorlar reytingida pastlab ketgan. Hozir uning akkauntini 3.2 million kishi kuzatadi. Hozircha shular kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.